Ulug' Vatan urush vaqtida Sovet ittifoqi hududida 10 millionlab odamlar nobud bo'ldilar. Yo'qotishlarning ko'pligi odamni hayratga soladi. Har bir tadqiqot natijasi oldingi hisobni ortda qoldiradi. Shuncha odam, shuncha umr. Nima uchun ular jonlarini qurbon qildilar? Vatan himoyasi deb, oila himoyasi deb, mendan keyin o'g'lim qiynalmay yashasin deb. Ular tomonidan mardonavor yondashuv, lekin nogiron bo'lib qaytib kelganda vatan ularni himoya qildimi? Oilasi yonida qoldimi? Bu savollarga har doimgidek video davomida javob olamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, unda biz boshladik. Sankt-Peterburg shahrining harbiy tibbiyot muzeyining arxiviga ko'ra, Ikkinchi jahon urushida vafot etganlar 28.540.000 jangchi, ofitser va tinch aholi, yaradorlar 46.250.000, ulardan bosh jarohati bilan 775.000 askar, bir qo'llar 3.147.000, qo'lsizlar 1.010.000, bir oyoqlar 3.255.000, oyoqsizlar 1.121.000, bir qo'l va bir oyoqlar 418.905 ta va samovar deb atalmish oyoqsiz va qo'lsizlar 85.940 tani tashkil etdi. Urushdan so'ng shahar ko'chalari nogiron faxriylar bilan to'lib ketdi. Bu g'olib bo'lgan shahar manzarasiga katta ta'sir qilardi. Sovet xalqida har bir guruh nogiron faxriylari uchun taxallus bor edi. Masalan, tankistlarni badbaxt deb atardilar. Ular g'ildirakli maxsus arabalarda qo'llari bilan yerni itargan holatda oldinga harakatlanardilar. Qo'llari va oyoqlaridan ayrilgan askarni samovar deb atashardi. Ularning ahvoli ayanchli bo'lib, muhtoj bo'lib qolganiga qaramay, xavfsizlik xodimlari tomonidan nazorat qilinardi. Chunki nogiron faxriylar atrofidagilarni zaharlashi mumkin edi. Xavfsizlik xodimlari tomonidan anti-sovet tashviqotini oldini olish va yo'q qilish uchun maxsus chora-tadbirlar ko'rilardi. Nogiron faxriylarning g'azablanishiga 100% haqlari bor edi. Chunki davlat avvaliga ularni sog'ligidan foydalanib, so'ngra ko'chaga uloqtirgan edi. Bu jismoniy holatida ishlash uzoqda tursin, oddiy harakatlanish ham muammo edi. Nafaqasiga kelsak, shahar joylarda 300 rubl nafaqa berilardi. Qishloq joylarda esa umuman berilmasdi. Shuning uchun ham kecha-yu kunduz ko'chada turib, o'tib qaytgan odamlardan pul so'rashga majbur bo'lardilar. Shu vaqtda davlat ayyorlik qilib, nogiron faxriylarga oila a'zolari g'amxo'rlik qilish haqidagi qonun chiqardi. Davlat tomonidan ta'minot to'xtadi. O'sha vaqtda kimning ota-onasi hayot bo'lsa, ular ham qarib, birovga muhtoj bo'lib qolgan edi. Davlat buni ko'rib turib, ko'zlarini yumdi. Shuning uchun ham kecha-yu kunduz ko'chada turib, o'tib qaytganlardan umid qilardilar. Ko'chalarni nogiron bilan to'lib ketgani juda ham yoqimsiz manzarani hosil qilardi. Qudratli Gitler armiyasiga qarshi tura olgan, iqtisodiyot tomonidan barcha davlatlar singari rivojlanayotgan Sovet davlati nogiron faxriylar borasida bosh qotira boshladi va nihoyat bir qarorga keldilar. Hamma katta shaharlardagi nogiron faxriylarni bir kechada tozalab ketish haqidagi buyruqni Yozef Stalinning shaxsan o'zi berdi. Hech kimga kerakmas faxriylar to'g'ri ko'chadan ushlab ketildi. Ba'zilarini oilasi bo'lsa-da olib qolmadilar. Ba'zilari esa to'g'ri qamoqxonalarga yuborildi. 1948-yilda 10 minglab Ikkinchi jahon urushi nogironlari barcha yirik shaharlardan Valaamdagi konslagerga olib ketildi va 1959-yilga kelib, ularning soni 1,5 mingta qoldi. Qolganlari vafot etdi. Nogiron faxriylar yuborilgan yana bir joy Qozog'iston cho'llari edi. U yerga mayubu majruh bo'lgan front askarlarini mashinalarda olib borib, pulemyotlardan o'qqa tutardilar. Sovet ittifoqida bunday odamlarga yordam beradigan biron bir dastur yo'q edi. Hattoki nogironlar aravachasi kabi oddiy narsa ham bo'lmagan. 1949-yilda Buyuk Stalinning 70 yilligi nishonlanishidan oldin Sovet ittifoqining nogiron faxriylarining ba'zilari otib tashlandi, ba'zilari shimolning uzoq orollariga va Sibirning uzoq burchaklariga olib ketildi. Aziz tomoshabin, manba Sankt-Peterburg shahrining harbiy tibbiyot muzeyining arxivi. Bu boradagi fikr va mulohazalaringizni kommentariyada kutaman.
Ha aytgancha, videomiz yoqqan bo'lsa like bosing va albatta kanalimizga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.